Bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Sual. Omad yor bo'lsin deyish, omad tilash mumkin mi? Bu haqida hadis bor mi? Debdilar. Birinchidan, aynan omad degan narsa arab tilida yo'q. Ya'ni bizda o'zbek tilida omad yor bo'lsin, omad tilayman degan narsalar insonga, ya'ni muvaffaqiyat tilayman degan ma'noda ishlatilinadi. Bu narsa bor arab tilida. At-tavfiq deyiladi. Lekin arab tilidagi o'sha tavfiqni o'zini mustaqil ishlatilmaydi. At-tavfiq minalloh deyiladi. Payg'ambarlar aytgandek, "Oma tavfiqi illa billah." Tavfiq Allohdan deyiladi. Bizni uddaburonligimizdan emas, yoki qo'limizdagi kuchimizdan emas, yoki ilmimizdan emas, Allohdan deyiladi. Shuning uchun biz o'zbek tilida ham omadini bersin deyilsa, Alloh bersin degan ma'noda aytilsa-da, buni hech qanday yomon joyi yo'q. Yoki omadlik bo'lsin shu ish deyilsa, ya'ni Alloh tomonidan bir tavfiq berilsin shunga desa, buni ham hech qanday yomon. Lekin ba'zi gaplar borki, haqiqatdan to'g'ri kelmaydi. Masalan, omad yor bo'lsin degan narsa, omad o'zicha yor bo'lmaydi-da. Omad qo'llasin degan ma'noda-da u gap. Omad o'zicha qo'llamaydi, Alloh qo'llaydi. Shuning uchun bularni to'g'rilash kerak. Ya'ni buni xalqni o'sha tushunchasiga qarab aytilsa to'g'riroq bo'ladi. Kim nima ma'noda ishlatyapti buni? Ba'zida chunki o'zi omad degan bir iloh yaratib olganda, o'sha omad degan narsaga sig'inadi. Omad qayerdasan deydi. Yoki masalan, baxt qanisan deydi. Xuddiki bir o'zi bir mavjud bir ilohdek go'yoki his qiladiki, shundan bir iltijo qilib yotadi. Albatta bu noto'g'ri. Shu tushunchalarda to'g'rilansa, aslida bu kalomning o'zida, ya'ni bir hukm chiqmaydi, ya'ni.